Dahshat! Psixologlarning barcha siri ochildi. Ular folbindan battarmi? Oilalarni buzayotgan psixologlar. Ijtimoiy tarmoqlarni larzaga solgan navbatdagi video. So'nggi paytda yomg'irdan keyingi qo'ziqorindek ko'payib ketgan psixologlarning asl basharasi va firibgarlik sxemasi fosh qilindi. Hurmatli tomoshabinlar, bugungi kunning eng og'riqli muammolaridan biri psixologiya niqobi ostidagi firibgarlik va oilalarning dars ketishi. Odamlar dardiga darmon izlab psixologga boradi, lekin oxir-oqibat pulidan eng yomoni oilasidan ayriladi. Bloger ushbu videoda psixologlarning yashirin nayrangranni, ularning maslahatlari nega oilani buzishini va ularga ishonish qanchalik og'ir gunoh ekanligini dalillar bilan tushuntirib berdi. Hayotingizni o'zgartirish uchun kimlargadir pul to'lab gunohga botish shart emas. Buning oson va to'g'ri yo'lini videodan bilib olasiz. Ushbu tezkor videoda ko'rasiz. Psixologlar qanday qilib odamlarning pulini shilib aldamoqda. Nega psixologga borganlarning oilasi buzilib ketyapti? Dahshatli faktlar. Eng muhimi, nega psixologga borish islomda folbinga borish bilan teng gunoh sanalishi ochiqlandi. Psixologga bormasdan turib, hayotingizni 100% yaxshi tomonga o'zgartirishning eng to'g'ri va halol yo'li qanday? Videoni o'tkazib yubormasdan diqqat bilan oxirigacha ko'ring. Ko'zingiz ochiladi. Siz psixologlarga ishonasizmi? Izohlarda fikringizni yozing. Bu bola Islombek, blogger. U muhtoj oilalarga yordam berib keladi. Ayrim gaplarini tushunmasangiz, o'zim tushuntirib beraman. Bu bolaga Alloh taolodan dardmi? Lekin jigarlar bu dardni davosi bor ekan jigarlar. Bu bolani Moskvaga olib Hozirda shu bolaning operatsiyasi uchun mablag' to'planmoqda. Jami 300 ming rubl kerak ekan. Ehson pullari 19-martga qadar to'planadi. Sizni bolalarga o'tib, maktablarga boradi. Tadavvur qiling. Sizni bolangiz tilla aboqayin nima qilarsiz? O'ziga shukur qiling. O'zingizni zakotini bering. Bu oyda baxillik qilmang. Ramazondagi ehson jannat kaliti. Bu oyda berilgan 1 so'm ehson boshqa vaqtdagi minglab so'mdan afzalroqdir. Uning aybi nima? Taqdir sinovimi? Yo'q, bu sinov unga emas, aslida bizga, siz u bizning oqibatimizga berilgan sinovdir. Mana shu devorlar tilga kirganda edi. Qancha og'riq va tunlari to'kilgan ko'z yoshlarga guvoh bo'lganini aytib berardi. Murojaat uchun Islombekka aloqaga chiqing. Telegram, WhatsAppdan. Telefonim zaryadkada turgan payti shu gapni gapirib tezroq qo'yib olmasam, men kecha Instagramga post qo'ydim, ko'rdingiz? Bitta ko'rib oling, ko'rmagan bo'lsangiz, endi e'tibor qarating. Birorta psixolog konsultatsiyasiga e'tiroz bildirib, shu narx qimmat deganim yo'q. Ular ilm pullayapti, tajriba to'plagandirki, shunaqa qilyapti deb aytdim. Faqat o'zingiz mustaqil izlanib ham shu darajaga chiqa olasiz degan fikrni olg'a surdim. Ammo psixologlarni birortasi kerak emas deganim yo'q. Men bu gapimni hozir izohlab beraman nima uchunligini. Chala psixologlardan ehtiyot bo'linglar, ammo hozir men aytadigan kabi psixologlar jamiyat uchun kerak azizlar. Juda chuqur ruhiy buzilishlar ketadi. Juda chuqur ruhiy qaramliklar bor. Juda chuqur onyosti programmalari, buni orqasidan tanani kasallanishi, buni orqasidan hayot izdan chiqib ketishi va bu bilan ishlaydigan psixolog mutaxassislarga ehtiyojimiz bor. O'ta og'ir o'zingizni anglamay holatga kelib qolganingizda ularsiz chiqa olmaysiz. Ustozlari ko'magiga men ham ehtiyoj sezaman har doim. Mana Shoira Isakova, Facebookdan qidirsangiz topasiz shu ayol. Tinimsiz tuf qilib kitob varaqlab, chet el o'qib kitoblarni tiklab yuradigan ayol. Bu ayol juda og'ir ruhiy buzilishlar bilan ishlaydi. Juda og'ir munosabatlardagi buzilishlar bilan ishlaydi va yechim bera olyapti. Ko'rasizlar. Ahadjon Qo'shaqov, kecha gaplashdim telefonda 40 minut. Ilm haqida gaplashdik. Qarang, Mirzakarim Norbekov markazida 15 yildan beri psixolog trener bo'lib ishlaydi. Bu insonni ko'rsatgan ko'magi bilan juda ko'p insonlar kasalliklarini unutib, sog'lom hayotga qaytdi. Nevrozlar, panichniy atakalar, tushunarsiz holatlar, tanadagi psixosomatik kasalliklar. Bu inson 10 yil Toshkent shahridagi masjidlari bittasida imom xatib bo'lib ishlagan. Qarang. Islom akademiyasida magistrlarga dars bergan ekan o'zi magistraturada o'qib.
15-16 yil izlanganman deyapti. Keyin Nizomiyda psixologiyada o'qigan ekan. Sarvarjon deb haligi u insondagi siniqlikni ko'rsangiz, Shoiropadagi siniqlikni ko'rsangiz, bunaqa ilm bor deb o'ylamaysiz ularda. Mana shunday insonlarga ehtiyoji bor insonlarni. Psixologlarni hammasini rad qilinglar, отказ qilinglar deganim yo'q. Tanlab o'z ishining ustalariga boringlar, ularga ehtiyojingiz bo'lsa. Agar ehtiyojim bor desangiz, men Shoiropani profilini atmetka qilaman, Ahadjon akani profilini atmetka qilaman. Telefon nomerlarini agar ular mumkin desa yozib qo'yaman. Bemalol bog'lanib savollaringizni bering. Tushunmayotgan vaziyatlaringizdan ular sizni olib chiqishga yordam berishadi. Qadringiz va qaddingiz baland bo'lsin. Ularni qadrlang azizlar. Lekin cholalarning oldiga borib olib qilib pul sanab kelishda ehtiyot bo'ling. Ular oldiga borsangiz ham o'zingiz bilasiz. Bu gaplarda aytmasam bo'lmaydi. Peshanamni devorga urib yoraymi, yerga urib yoraymi qilib o'tiribman hozir. Ayrimlar to'pda turadi deb aytgan psixologlarni konsultatsiyalari narxini ko'rib, yaqam ushab, ko'zim katta bo'lib o'tiribdi. Bir ayol Telegram kanalimga izoh yozib chiqib ketibdi. Bir psixolog konsultatsiyasiga kirmoqchi bo'lsam 46 million so'm so'radi. Dardimni unutib yordim. Nargiz Sattarovaning 2 soatlik konsultatsiyasi 10 million so'm ekan, shogirdininki 200 dollar ekan. Maryam Mahmudovaning konsultatsiyasi 1 soati 26 million so'm ekan. Men ularga qarshilik qilmoqchi emasman. Mayli, ilm yo'lida jafo chekkandir, kitob varaqlagandir, bilim tajriba to'plagandirki, shuni pullayapti. Lekin menga o'xshab boshini har qayoqqa urib oxir yo'lini topgan ilmsiz, men kabi ilmsiz insonlarga e'tirozim bor. Kitoblarda yozib bo'lingan gaplarni ulardan eshitib chiqish uchun pul to'layapsiz. Siz ham, men ham. E'tibor bering. Ezoteriklarda ustozi deb e'tirof etiladi degan ayol. Luiza Xeydi kitoblarini o'qib, Valeriy Sinelnikov uyida shogird bo'lib yurgani haqida informatsiya bor-da menda. Endi Valeriy Sinelnikov pul to'lasangizgina aytiladigan gaplarni kitobida yozib bo'lgan. Dardingni sev degan kitobda aytadi. Ilohiy qonuniyatlarning buzilishi hayotingda muammolarni sodir etadi. Bolangdanmi, o'zingdanmi, eringdanmi farqi yo'q. Sen aziyatlanyapsanmi, sen bilan bog'liq buzilish bor. Bizi dinimizda islomning hujjati maqomiga erishgan Imom G'azzoliy hazratlari o'zini kitoblarida yozadi. Yaratgan bilan munosabatingni to'g'rilasang, muammolarsiz yashaysan. Bu qusurlaringdan xalos bo'lgin deydi. 50 ming, 60 ming, borana 70-80 ming turadi shu kitoblar. Lekin shularni olib varaqlashga erinamiz, yechim o'zimizda ekanligini unutamizda, qilib tovuq chaqirib don sepganlar oldiga yugurib borganda, deb ularning oldiga borib yechim bering, doningiz tugab qoldi, don sep bering qilib bandasini oyog'ini tagida xoru xas bo'lib, ularning cho'ntagini boyitib o'tiribmiz. Men mana shu kitoblarni o'qib, Telegram kanalimga audio qilib tashab qo'yapman. 40 minut, 50 minut. G'irt ekan, men psixolog emasman. Buni orqasidan pul ham ishlamoqchi emasman. Shunchaki men u yoqqa bu yoqqa sargardon bo'lib yurib topgan yechimimni ertaroq toping deyish uchun Telegram kanal ochdim. Plus qoldirsangiz silka boradi, kirib ko'ring, yoqsa qolasiz, yoqmasa chiqib ketaverasiz. Yana bitta narsani unutmang. Yaratgan va sizni o'rtangizda hech kim buni gunohini kechirib bergin deb turib beradigan maqomga ega emas. Avliyo, vali zotlar bu maqomdalar, lekin ularni sizni ko'zingiz ko'rmaydi. Ular pana-pasqamlarda yurishadi. Sizni ko'zingiz ko'rganki odam o'zi musibat va gunohga botayotgan odam menga o'xshab. Ular o'zini muammosiga yechim topolmasdan qana siz o'rtangizda vositachilik qilishi mumkin. Aldanmang o'tkinchi narsalarga, azizlarim. Pulam sizniki, vaqtam sizniki, qarshiligim yo'q. To'lasangiz o'zingiz bilasiz. Lekin ilohiy qonuniyatlar qayerda buzilishini tushunmayotgan bo'lsangiz, yaratganni o'zidan so'rang, tushuntirib beradi. Chunki hamma ilmlar uni huzurida. Siz eshitib o'qib yurgan ilmlar uni oldidan tushgan ilmlar. Asl ilmlarni aytyapman. Haligi boboyingiz, ajdodingiz, DNK, ajdod, bobo, buvilar, unuting ularni. Problemadan siz qiynalyapsizmi? Demak, siz bilan yaratganning o'rtasida uzilish bor, muammo bor. 5000 so'm turadi hali tasbih. Mayli, kitob olgani pulingiz bo'lmasin. Ulamolardan so'rashibdi, istig'for aytaymi, shukr aytaymi birinchi desa, birinchi tavbani qilib olib, kiyimingni pokla, keyin yaratganga iltijoing, shukring qabul bo'ladi. Bo'ldi. Ixlosingiz o'zingiz bilan, sizni hech kim ixloslik qilib qo'ya olmaydi. Asl yechimga ulaning azizlarim. Qadringiz va qaddingiz baland bo'lsin. Men kuyunganimni sababini tushungandirsizlar balki. Hech kimga e'tirozim yo'q, shuni oxirida aytmoqchiman. Yana o'zingizlar bilasizlar. Aytamanda 10 ta pirashkani
pirashkani olib yevoray deb yo'lda kelyapti, mana shu gaplarni aytkim kelib qoldi. Menga yozilayotgan izohlarni qaranglar-da. Nimaga ayrim odamlarga yoqmayapman deb o'ylaysizlar? Menga bir oyda 200 mingga yaqin podpishchik qo'shilib, 10 mingtasi meni tark etibdi. Men nimaga yoqmayotganimni sizlarga tushuntirib beraymi? Men voy siz bechora, siz aziyatdasiz, siz azadasiz, sizga shundoq qildimi? Voy nonko'r, voy iflos, sizdek odamni shundoq qilib ketdimi deb taskin berishimni kutadi. Shunday odamlar bor, ular har doim aziyat berib ketgan odamlarni aybdor qilib, ularni o'zgarishini kutib o'tirishadi. Mana shunday odamlar bor, voy sizni urib ketdi, u nonko'rni betiga borib tuplang degan kontentlarni yaxshi ko'rishadi. Lekin bitta haqiqat bor, u aldamchi va u o'tkinchi. Inson o'zidagi nuqsonni topmagunicha o'zgalarni o'zgartira olmaydi. Men shu haqda gapiryapman. Men kontentlar qo'ysam, hamma narsaga onalarni aybdor qilavermanglar, kasal bo'lsa otalarni aybdor qilavermanglar, bolasini bir balo bo'lsa, ha bir narsa deb qo'yibdi. Asl haqiqat ham shuda. Masalan, oddiy o'zimning hayotimda kecha kuzatilgan vaziyat. Qizim adajonim bilan uxlamoqchiman dedi. Keyin birga uxladik, kechasi bilan yo'talib chiqdi. Keyin men bundan o'zimga xulosa olamanmi yo aptekaga qarab yuguramanmi? Nimaga qizim men bilan uxlamoqchiligini aytdi va kechasi bilan Alloh uni yo'taltirib qo'ydi? Men o'zimni taftish qilishni boshladim. Nima uchun bunaqa bo'layapti? Nima uchun meni qayrimdadir bilmayapman gunohlarimni. Xudo bilmagan gunohlarimni kechir, bilib turganlarimni, bilib qilganlarimni kechir deb chiqdim va shundan keyin olam Guliston muammo yechimga qarab ketdi. Endi shu vaziyatda men nima ichiruvding, nima beruvding, nima yediruvding qilib ikkinchi tomonni aybdor qilib o'tirsam bu yechim bo'ladimi? Hech narsa bu dunyoda tasodif emas. Qarshingizdan kelayotgan odam sizga aziyat berib ketdimi, musibat berib ketdimi, alamzadalik berib ketdimi? Demak, siz o'zingizni to'g'rilashingiz kerak bo'lgan narsa bor. Bu profil o'zingizni to'g'rilamoqchi bo'lsangiz qoladigan profil. Birovlarni aybdor qilib ko'rsatib beradigan profil emas. Shunga qarab qadam tashlayverasizlar, azizlarim. Telegram kanalni ham shuning uchun ochdim. A'zo bo'lib olib kuzatayotganlar, o'zini o'zgartirayotganlar rosa ko'p. Sog' bo'linglar, qadringlar va qaddinglar baland bo'lsin.